sonucuda o şeyde yırtılıptan bir hali hiç ders yemedim. Nimadir topkinga o'xshayman. Uf, buni yeb bo'lmaydi-ku. Va nihoyat, ovqat topdim. Qaniydi shu bola ovqatlanishdan oldin bismillohni aytmasdan yesa, yegulik shu ondayoq meniki bo'lardi. Oyim men uchun mazali yegulik tayyorlabdi-ku. Yigitcha ovqatlanishdan oldin bismillohni unutdi. Bunchalar shirin yegulik. Endi sharbat ichib ko'rayin. Sharbat ham juda mazali. Bu bola endi ovqatni har kuni bismilloh aytmasdan yesa-ya. Ey xudoyim, ovqatlanishdan oldin bismilloh aytishni unutib qo'yibman-ku. Yo'q, sen bu narsani ayta ko'rma. U ovqatlangandan keyin aytiladi. Bismillahi avvalahu akhirahu. Qornim juda qattiq og'riyapti. Yo'q. Yegulik endi yana ham mazali bo'lib ketdi.